Salam, meni ekran yuzida ko'rayotgan barcha aziz to'rdoshlar, men shayalik do'stinglar Ayguldan hammanglarga mehrim bilan o'lti salomlarim yo'lsin, aziz to'rdoshlarım. Bugun 2026 yili 2 oyning 1 kuni, yeni yakshanba ekan, to'rdoshlar. Men mana 2023 1 oyning 10 kuni yurakning ikki tal tuman och tug'an dedim, to'rdoshlar. Bundan keyin yana nurg'un doktorxonalarda yotdim, nurg'un doktorxonalarda tekshirish qilgan bo'ldim. Hozir yurakni tekshirib boqmag'ili xil uzoq vaqt bo'lib qoldi. Hozir yurak yaxshi, har qanday vaqtimda yurak selib, hasiraydigan, umidaydigan, og'riydigan ahvol faqatli yo'q. Shunga hozir ma balamga ma ta'tilga, shunga hozir qizimni elib Urumchiga deganda safarga yo'lga chiqish oldida turyapman, to'rdoshlar hozir. Urumchiga borgandan keyin tushdan keyinki aeroplanda Shanxayga uchaman. Shanxayga berib bo'lgandan keyin shu Shanxayninki Fudan Dashusiniki Zhongshan doktorxonasida shu yurakni, mingni cho'ng tubda tekshirtish qilaman. Shu sababdan mana shu Atachi sog'lomlik do'konini 15 kun ocholmayman, to'rdoshlar. Shanxayga berib tekshirtib qilib bo'lgandan keyin balam bilan Hangzhouga chiqib, andan keyin u yerda bir 3-4 kun turib qolaman. Undan keyin Urumchiga chiqib 3-4 kun turib qolaman. Shu sababdan do'konimni 15 kun ocholmayman, to'rdoshlar. Qishqurun so'xta jafo tortib do'konimga kelsanglar men yo'q bo'lib qolaman. Mana shu telefon orqali hamma izchil Atachining mahsulotini ichayotgan to'rdoshlar bo'lib qolib qolsanglar, har qanday vaqtida undidorga qilamsizlar, telefon uramsizlar, mollaringlar Shinjongning har qaysi joylariga normal mangdi. Chunki bu Atachining mahsulotini Shinjongning butun yeriga solg'achqa pochtada mollarim zapas turdi, to'rdoshlar. Shunga mana shu ichayotgan mahsulotingni qat'iy uzib qo'ymayman. Har qanday vaqtimda gap qilsanglar, ishkirda turib bo'lsa, mollaringni normal mangdi. Mana shu jafo tortib kelsanglar men yo'q bo'lib qolmay deb mana mazobini tortib turibdiman. Shunga sizlar o'zingni ko'rayotganingdek tan salomatligim yaxshi. Xil uzunda yoqi shundoq bir orzuyim bor, mana shu Shanxayga berib bir tashvish qilib boqsam deydigan. Shunga shu qizimni elib mingish oldida turyapman. Hozir uydan chiqdim, to'rdoshlar, shu aytganda. Salomatliklariga yaxshi bo'lsin, texmi kundan kunga deydigan to'rdoshlar, bir yurak besib, gul gulni qo'llab yo'llab qo'yishinglarni chin yuragimdan umid qilaman. Bergin yo'l izlaganlarga, safiriga oq yo'l tilab, qo'l bergin pok mehring bilan, yuksaklarga ketsin o'rlab. Ko'ngilda so'l etsin ko'ngil, qiynamasin yurakni hasrat, yozning oltin oqibida hammamizga, hammamizga, hammamizga yog'sin omad. Saharlarimiz xayrlikdan, xiyollarimiz go'zallikdan, niyatlarimiz yaxshilikdan boshlansin. Imkon qadar yuz bergan ishlar uchun pushaymonni oz qilaylik. Oldimizga qaraylik. Insonlarga yengilmaydigan qiyinchilik berilmaydi. Berilgankan, cho'qim uni yengalaydi. Biz hayotimizda bizga berilgan qiyinchilik degan so'zni omad degan so'zga, vaysash, qaqshashni bo'lsa rahmat so'ziga almashtirib boqaylik, qalb tinchlansin. Kishilik hayotning uch ochqichi bor: qabul qilish, o'zgartish yoki tashlab ketish. Qabul qilolmaydiganlarimizni o'zgartaylik, o'zgartolmaydiganlarimizni qo'yib qo'yaylik. Hamma ishning eng yaxshi o'rinlashtirish ekanligiga mangu ishonaylik.